Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga tabiiy yo'llar orqali qichmani davolash yo'llarini aytib o'tamiz. Demak, birinchi. Murch bargi va novdasini teng olib, sarg'ich qunicha qaynatib, 4-5 soat tindirib, lattaga shimdirib, qichigan joyga yopishtirib qo'yiladi. So'ng tuzaladi. Bu malhamni 3 mahaldan 10 kun foydalaniladi. Qichmani 3 mahal isiriq qaynatmasi bilan yuvish tavsiya etiladi. Arpa unini suv bilan qorib, 3 mahal suyuq qilib surtish foyda beradi. Arpa unini atala qilib, sepkilga surtib, 10 kun 2 mahal bog'lab yurilsa, sepkil ketadi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.